Yana qolaversa, mana Andijondan bahor ayyomi mashhur kanalni egasi Bahodir Yapon kelgan. Oltin vodiy kanali akam, mana Umarxon akam, Hoji akam, aka, bir turib qo'ying, aka, qarsak turinglar, hech yo'q, bir qarsak turinglar. Ovqat yaxshi, suvlar bor, ammo qarsak, qarsak bo'lib turinglar, akalarim, mana azizlarim, hurmat qilib kelganinglar uchun mana qo'lim ko'psin. Bu tom ma'noda узкий круг. Yana qolaversa, mana Andijondan bahor ayyomi mashhur kanalni egasi Bahodir Yapon kelgan. Oltin vodiy kanali akam, mana Umarxon akam, Hoji akam, aka, bir turib qo'ying, aka, qarsak turinglar, hech yo'q, bir qarsak turinglar. Ovqat yaxshi, suvlar bor, ammo qarsak, qarsak bo'lib turinglar, akalarim, mana azizlarim, hurmat qilib kelganinglar uchun mana qo'lim ko'psin. Bu tom ma'noda узкий круг. Yana qolaversa, mana Andijondan bahor ayyomi mashhur kanalni egasi Bahodir Yapon kelgan. Oltin vodiy kanali akam, mana Umarxon akam, Hoji akam, aka, bir turib qo'ying, aka, qarsak turinglar, hech yo'q, bir qarsak turinglar. Ovqat yaxshi, suvlar bor, ammo qarsak, qarsak bo'lib turinglar, akalarim, mana azizlarim, hurmat qilib kelganinglar uchun mana qo'lim ko'psin. Bu tom ma'noda узкий круг.